Adla ki, alabamla tabiqliyimiz. Mesela Sumaya haqıda. Sumaya haqıda. G'alaba qozondik, muxlislarimizni xursand qildik, bundan biz ham xursandmiz. O'yinga keladigan bo'lsak, o'yinni nazorat qildik deb o'ylayman. Kerakli, o'zimizga kerakli bo'lgan natijaga erishdik. Aynan, O'zbekiston termasi birinchi bo'lib juda ko'p gol urishi mumkin. Endi aynan o'yin boshidagi hayajon bilan bog'liq edi yoki vaziyatlardan foydalanmasak, nima bilan hisob ochib aytamiz. Endi hamma hujumchi ham vaziyatga chiqib kelgan o'yinchi gol uraman deb tepadi. Endi u yoq omadda. Ba'zida hammasi kirib ketadi, ba'zida qiynaladi. O'sha safarda bo'lgan o'yinimizda ham ko'plab momentlar yaratdik. O'sha gol urish bobida ozgina omad yetishmadi. Aynan Gankon yirik hisobda g'alaba qozondi. Ya'ni g'alaba fonida xatolar, kamchiliklar qanchalik o'sha ko'rindi deb o'ylaysiz? Endi hozir men o'sha voqealarning ichida bo'lganim uchun uncha bilmayman. O'yindan keyin keyingi yig'inlarimizda buni video orqali tahlil qilganimizda ko'rib chiqamiz.